San bu yoqqa kel-da. Bu yoqqa kel. He, Enam yo'qligidan foydalanib bir erkakcha gaplashib olaylik. Уже bor-ku, надоел. Tushundingmi? Надоел. Tez kel. надоел mish. Man давно надоел bo'lganman. Bir gaplashib qo'ymasam borki, вообще bo'lmayapti-da. O'maya qarada. Shunday bir go'zal husning bor-da. Chiroyli bir ko'zlaring bor-da. Qoshlaring chiroyli, kipriging chiroyli, bir lablaring chiroyli. Burningni aytmaysanmi? Bir nafis. Qomat, soch, dahshat. Чётки, chiroyli. Lekin til bir qarich. Ummadığında bir güneş parlar bazen. Shuni tushunmayman-da. Menda bir внимательный savol bor. Nimaga bunaqa, ha? Yo'q, men yosh bolamanmi hali? Yo, u yoshga yetmadimmi? Nimaga bunaqa? Ha? Hamma yo'lda shunday menimcha, ha? Endi mol sotganda aybini aytib sot deyishgan. Lekin bizga sovchilar borganda o'zaro договор tuzilganda shu tilim haqida aytish esdan chiqib qolibdi-da. Uzr endi, bir qarish til bilan tug'ilib qolibman. To'g'ri, endi buni tan olish qiyin. Nima deysiz endi? Sepimga qo'shib bir qarish tilam olib kelganman-de. Qoyil lekin. Sen bu dunyoda buni tan olmaysan deb o'ylagandim. Молодец, tan olding. Jicha hurmatim ham oshdi senga. Молодец xotin. Tilmisan, til. Endi odamlar oyog'i bilan emas, tili bilan yurayotgan bir zamonda bunaqa til bo'lishi avtoritet hammaga ham emas, uncha muncha odamda yo'q. Sizchi men bilan faxrlaning. Qanday maqtanay? Xotinim mana shu mana shuncha tili bor deb maqtanaymi? Ha? Mahalladachi gerdayib yuring. Mana shundoq kerilib yuring. Bu til bilanchi uncha munchasini go'rdan olib go'rga tiqaman. Zubdayu. Men borku, qiz tanlashda borku, qo'ldan kelgancha xato qilganman-da. Yo, odam ham shunaqa bir chapko'r bo'ladimi, ha? Yo, g'ilay bo'ladimi? Mani ko'zim qayerda edi? Ko'zingiz ko'zlarimda edi. Lekin tilim bekinib turgandi. U chiqsa to'y отмена da. Agar men o'lsam, nimadan o'ldi deb so'rashsa, 5 metr tilli tagida qolib o'lib ketdi degin.